Assalomu alaykum. O'zbekiston xalqini Jahon chempionati va hayot ayyomi bilan tabriklayman. Barcha xalqimizni hayit ayyomi va jahon chempionatiga chiqqanimiz bilan tabriklayman. O'zbekiston xalqini kelayotgan hayit ayyomlarini tabriklayman. Jahon chempionatiga chiqqanimiz bilan Abdusha hammani biz xalqimizni tabriklayman. Butun O'zbekiston xalqini Jahon chempionatiga chiqqanimiz bilan tabriklayman. Ishonch bildirib, qo'llab-quvvatlaganinglarga rahmat. Hammani kirib kelayotgan Qurbon hayiti bilan tabriklayman. Bismillah, avvalambor assalomu alaykum. Butun o'zbek futbol muxlislarini chin qalbimdan tabriklayman. O'ylaymanki, bu qo'shaloq bayram. Chunki bugun Arafa, ertaga hayit bayrami. Alhamdulillah, Alloh yuzimizni yorug' qildi. Qo'shaloq bayram bilan hammani tabriklayman. Hayit ayyomi va jamoamizni, butun xalqimizni g'alaba bilan tabriklayman. Inshaalloh g'alabalarimiz, bayramlarimiz davomiy bo'lsin. Hayit bayrami va jahon chempionati yo'llanmasi bilan barcha yurtdoshlarimizni tabriklaymiz. Shu jumladan oila a'zolarimni ham tabriklab qolaman. Assalomu alaykum. Barcha O'zbekiston xalqini jahon chempionati yo'llanmasi bilan hamda Qurbon hayiti bayrami bilan tabriklayman. Assalomu alaykum barcha o'zbekistonlik o'zbek muxlislariga va o'sha vatandoshlarimizga hammani shu bugungi jahon chempionatiga chiqqanimiz bilan va shu ulug' bayram hayit bayrami bilan hammani tabriklayman. Chin yurakdan rahmat sizlarga, shunchalik sabr qildinglar. 34 yil sabr qilganingiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xolasa yaxshilikda ko'rishinglar. 10-da hammani kutib qolamiz stadionda.